O'zbekiston qasidasi Abdulla Oripov. Yurtim senga she'r bitdim bugun, qiyosingni topmadim aslo. Shoirlar bor o'z yurtim butun, olam aro atagan tanho, ular she'ri uchdi ko'p yiroq. Qanotida kumush diyori, bir o'lka bor dunyoda biroq, bitilmagan dostondir bori. Faqat ojiz qalamim manim, O'zbekiston vatanim manim. Yurmasman hech behishni izlab, topolmasman chekmasman alam, o'tirmasman ertaklar so'zlab, musallo deb yurmasman qalam. Ko'klamingdan olib sururni, dorug' soldi ustoz Olimjon, g'ofir g'ulom tuygan g'ururni, qilmoq mumkin dunyoga doston. Olis tarix qadamim manim, O'zbekiston vatanim manim. Kechmishing bor chindan ham uzoq, ilg'ay olmas barchasin ko'zim, maqtanmasman moziyni biroq, o'tmishingni o'ylayman buzdim. Zabga olib keng Osiyoni, bir zot chiqdi mag'rur davangir, ikki asr yarim dunyoni, zir qaqshatdi ulug' jahongir, deyman bu kun u manim, O'zbekiston vatanim manim.